Agar siz boshqa lokatsiyada turadigan bo'lsangiz ham, mana shu uchastkaga точно qiziqib qolasiz, akam. Agarda yuragi baquvvat uchastka qidirganlar bo'lsa, mana shu taklifni bitta o'ylab ko'rmasanglar bo'lmaydi. Umumiy 6 sotix yer maydoniga joylashgan 2 этажка li, 3 уровень li, sifat bilan qurilgan, полностью pishgan g'ishtdan bo'lgan uchastka срочно sotiladi. Narxini ham oldindan aytib o'tib ketaman, egalari 99 900 dollar so'rashyaptilar. Albatta kelishiladigan joylar bor, batafsil video davomida. Ko'chasini ko'ryapsizlarmi? Fayzli, tinch mahallada joylashgan. Ichkari tarafdan ko'radigan bo'lsak, keng, katta hovlisi, 2 этажка li, 3 уровень li binosini o'zi 380 metr kvadrat bo'lyapti. O'zini seli podvallariga ega, yarmi tayyor holatda, yarmini kelib o'zinglar xohishligiga qarab foydalansanglar bo'ladi. Uchastkamizni fasadiga o'zinglar bitta baho beringlar. Panorama oynalarda bitishini o'zinglar bitta tasavvur qilinglar. 2 этажка li, o'zini alohida orqa hovlisiga ham ega. 6 xona plyus 4 ta санузел bo'lyapti. Полностью pishgan g'ishtdan bo'lgan, tomlari yopilgan. Lokatsiya Oltintepa, Tutzor mahallasi bo'lyapti. Yo'l yuzdan ikkinchi liniya, katta yo'ldan taxminan 150 metr orasida tushib kelasizlar. Orqamda turgan 6 sotixli uchastkani sizlar uchun narxini 99 900 ga qo'yyapmiz. Albatta kelishiladigan joylar bor, pastda egalar nomeri.